endilikda chekka qishloqlardagi umumiy o'rta ta'lim maktablari oliy o'quv yurtlariga biriktiriladigan bo'ldi jumladan o'zbekiston milliy universiteti jizzax filiali sharof rashidov tumanidagi 8 son maktabga har tomonlama amaliy yordam ko'rsatadi oliy o'quv yurtlari tomonidan chekka qishloqlardagi maktablarga o'quv uslubiy yordam berilishi bilan birga maktabdagi o'qituvchilarning kasbiy mahoratini oshirish to'garaklar tashkil etish malakali o'qituvchilar va professorlar ishtirokida mahorat darslarini o'tish kabi vazifalar yuklatilgan o'zbekiston milliy universiteti jizzax filiali rektori ham sharof rashidov tumanidagi sakkizinchi son maktabda dars o'tdi natijalari past ko'rsatkichlari past bo'lgan shu o'qituvchilarimizni malaka oshirish maqsadida o'quvchilarni maktablarga qamrovini oshirish maqsadida bu tashkil qilingan tadbirni mana birinchi kunlarini biz boshlab beryapmiz mana milliy universitet jamoasi bilan mana shu yuqori sinf o'qituvchilari bilan sinflarda darslarni tashkil etilishi ulardan so'rovnoma anketa test savollari orqali ularni da bilim darajalarini aniqlash maqsadida keyingi vazifalarimizni belgilab olish maqsadida bu ishlarni amalga oshiryapmiz hozirda mana birinchi qiladigan ishlarimizga to'xtaladigan bo'lsak shu yuqori sinf o'quvchilarini har biri bilan alohida suhbat shaklida test sinovlar e, so'rovnomalar shaklida bularni bilimini aniqlab qiziqishlarini aniqlab qaysi sohada mana shu viloyatimizdagi e, oliy ta'lim muassasalariga kirishlari va yo'nalishlar bilan tanishtirish ularni shu mavjud filial professor o'qituvchilari tomonidan alohida repetitorlik kurslarini tashkil etish sharof rashidov tumani bo'ston mahalla fuqarolar yig'ini hududida joylashgan sakkizinchi son umumta'lim maktabi ikki yuz ellik o'ringa mo'ljallangan bu yerda maktab o'quvchilarining ta'lim tarbiya olishlari uchun zarur shart sharoitlar yaratilgan bo'lsada o'zbekiston milliy universiteti jizzax filiali bilan hamkorlikning yo'lga qo'yilishi o'g'il qizlarning bilimlarini yanada oshirishi shubhasiz bu maktabimizni faoliyati mana yanada rivojlanishi uchun bu yilgi prezidentimizni yangi tashabbuslari bilan oliy ta'lim muassasalarini qishloq sharoitidagi maktablarga e'tibor qaratishi bu biz uchun juda katta yutuq bo'ldi bizga ko'rsatilgan e'tibor bilan bugungi kunda o'zbekiston milliy universiteti jizzax filiali bizni maktabimizni mana shunday oliy ta'lim bilan bog'lash ko'pligi vazifasida katta tashabbus bilan bugun tashrif buyurishyapti mana shu tashriflari o'ylaymanki kelajakda yuqori samara beradi sifat beradi bizni o'quvchilarimizni oliy ta'lim muassasalariga kirishlariga juda katta imkoniyat va sharoit yaratiladi bizning maktabimizda sharoitlar judayam yaxshi kutubxonamizdan muntazam ravishda foydalanib kelmoqdamiz o'qituvchilarimizdan juda yam xursandmiz chunki ular o'z bilimlarini bizlarga ham ulashyapti shu bilan birga prezidentimizga ham rahmat aytmoqchimiz sababi biz yoshlarga shunday imkoniyatlarni yaratib beryaptilar hozirda bizni maktabimizga milliy universitet professor o'qituvchilari tashrif buyurishgan ular bizlarga to'garaklar o'tishni qo'shimcha darslar o'tish uchun kelishyapti ular bizlarga kelajakda oliy o'quv yurtlariga kirishimiz uchun katta yordam bermoqda bundan bizar juda xursandmiz shu kuni universitet vakillari maktabda yaratilgan shart sharoitlar bilan tanishishdi bundan tashqari o'quvchilarning ota onalari bilan uchrashuv tashkil etildi va kelgusida amalga oshirilishi lozim bo'lgan ishlar yuzasidan takliflar muammolar o'rganildi